Tekki marafonimizning 4-qismiga yetib keldik. 4-qismida biz qo'l terimizdagi dog'larni ketkazuvchi maska retseptini sizga ko'rsataman. Mohira Valiyeva retseptlari hammasi 100% ga ish beradi. Buning uchun bizga kerak bo'ladi 1 choy qoshiqcha limon sharbati. Limon sharbati tarkibida vitamin C lar juda ham ko'p, dog'larni ketkazishga yaxshi yordam beradi. 1 choy qoshiq limon suvini solganimizdan keyin 1 choy qoshiqcha yogurt solamiz. Yogurtimiz imkoni bo'lsa mevasiz bo'lgani yaxshiroq. Ularni yaxshilab aralashtiramiz va yarim choy qoshiqcha zaytun yog'i solamiz. Zaytun yog'i terini namlantiradi. Tarkibida vitamin E bor, teridagi quruqliklarni ketkazadi. Hamma mahsulotlarni yaxshilab aralashtiramiz. Tayyor bo'lgan maskamizni yuvib tozalangan qo'l terimizga 15 daqiqa surtamiz. 15 daqiqadan keyin qo'limizni iliq suvda yuvamiz. Iliq suvda yuvib bo'lgach, albatta mohim kremini surishni unutmang. Ushbu sizga berayotgan retseptlarimizdan foydalanib, qo'l teringizda qanday natijalar bo'lyapti? Bu haqda ham albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Lekin marafonimiz yana davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimizda yanada foydali bo'lgan retseptlarni sizga taqdim etamiz.